Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, assalomu alaykum, hurmatli hamqishloqlar. Xudo xohlasa, mana bizning Pishog'or qishlog'imizning 58-maktab, xudo xohlasa, birinchi o'rinni oldi desak ham bo'ladi. Mana уже boshlanish jarayoni. Mana, xudo xohlasa, 20 minutdan keyin e'lon qilinadi. Pishog'orliklar, sizlar tabriklayman, shunchalik faol ishtirok etib, mana shu qishlog'imizning 58-maktab uchun ovoz berganlari uchun katta rahmat. Shu ishtirok etganlar uchun rahmat. Hurmatli mana shu o'qituvchilarni tabriklaymiz. Faol ishtirok etib, mana shu maktab uchun o'z ovozini xalqimizdan yig'ib, birinchi o'rinni olishga muvaffaqiyat bo'ldi. Juda ham xursand bo'ldik lekin. Xudo xohlasa, keyingi safarlar Open Budgetlarda birinchi o'rinni olamiz, pishag'arliklar. Olg'a, pishag'arliklar!